Assalomu alaykum, yana bir bor barcha-barchaga ushbu videoni tomosha qilganlarga. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Kechagi berilgan jumboqimiz obunachimiz jo'natgandilar bu savolda. Savol shunday ediki, Braziliya davlatida yil so'ngida futbolchilarga har xil sovg'alar berishadi. Hamda eng ko'p o'zini darvozasiga eng ko'p gol urgan futbolchiga ham sovg'a berishadi yoki mukofot berishadi. Bu qanday mukofot yoki qanday sovg'a edi? Javoblar qiziqarli javoblar bo'ldi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Hadis va hayot kanali ko'zoynak sovg'a qilsa kerak deb yozdilar. Shavkat Ismoilov Pershatga sovg'a qilsa kerak. Yana Ulug'bek Abdug'afforov obunachimiz bu sovg'a protez bo'lsa kerak yoki achki ko'zoynak. Ko'zoynak javobi ko'proq bo'ldi. Barchaga katta rahmat. Endi to'g'ri javobni o'sha savol yuborgan odamdan eshitamiz. Marhamat, eshitib ko'ring. Merhaba, assalomu alaykum deymiz, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bundan oldingi videolarda qo'yilgan savolimizning javobi kompas edi. Ya'ni Braziliyada eng ko'p avtogol sohibiga kompas sovg'a qilinar ekan. Bundan keyin bu ishni takrorlamaslik uchun mukofoti kompas bo'lar ekan. Javoblar uchun rahmat. To'g'ri javobga 100 rubl taqdim qilinadi. Agarda yana mana shunaqa qiziqarli savollar, pul mukofotlari qo'yilgan savollar o'ynamoqchi bo'lsangiz, meni ham kanalimga o'tib obuna bo'ling va videolarimni tomosha qilib savollarga javob yozing. Hammaga rahmat. Mana eshitdingiz, to'g'ri javobdi. Bu to'g'ri javobdi bizga Bravo TV TJK kanali obunachimiz yubordilar. Ularni tabriklaymiz, olqishlaymiz. Unda mana va'da qilingan 100 rubl pul mukofoti cheki olgan bo'lsangiz, bugungi kompyuterga yozib qoldiring. Yana ushbu video yuborgan do'stimizni kanaliga ham o'tib obuna bo'ling. Ularda ham qiziqarli topishmoq jumboqlar bo'lyapti ekan. Endi bugungi beriladigan savolni diqqat bilan eshiting. Marmar toshdan qolgan qum zarrachalarini ko'z oldingizga keltiring. Qadimda bu zarrachalarni 9 marotaba qaynatishib, so'ng bir maqsadda foydalanishgan. Savol shundayki, nima maqsadda foydalanishgan bu qumlardan? Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat. Agar sizda ham shunaqa qiziqarli jumboq savollar bo'lsa, marhamat, bu meni WhatsApp nomerim qoldirishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan-da qiziqarli jumboq va savollar hal oldinda.